Behruz, bilyardda zo'ri bormi? E, zo'ri bo'lsa chaqir. Kechiginda Tojivoy Shukurov tutib qo'ydim bor-ku, ishonasanmi? Ey, Sag'bon degani bolalar bor-ku, bilyardni qiroli. Instagramda hozir qirol bo'lib yuribdi-yu. O'shalarni ham yutib qo'ydim. Zo'ri bo'lsa chaqirgan, bir maza qilaylik, ey. Ya okey. Ja unaqa karillab yubormang. Bir omadingiz kelgandir-da. Tojivoy akam xatda o'ynaylar lekin. Hech ishonmayapman-da yutganingizga. Ey Behruz, zo'ri bo'lsa chaqir. Mana, mashinamdan o'ynayman. Yo, o'zlari o'ynaydilarmi? E okey. Men sizni bitta o'yinni o'zida yutaman. Moshinaga keladigan bo'lsa, bugun men haydab ketarkanman de mashinani. Qani ketdi unda. Qani? Nima bo'ldi? Yutdingmi, yutqizdingmi? Yomon qattim o'ynarkan. Man buni bilmovdim bunaqa o'ynashini. Lekin yorib ekan o'ynashi. Voy, mashinang ketdimi? Mashina qo'ldan ketdi o'rtoq. Ha, okey, nima bo'ldi? Kar qilyotgandingiz. Tojivoy Shukurov bilan o'ynayman. Sag'bondek bolalarni yutaman deyotgandingiz. Ha, okey. Bitta menga kuchingiz yetmadi-yu. Nima qilasiz karilla? Bugun mashinani men haydab ketamanmi deyman-a? Erkakda labz bitta bo'ladi. San yutding. Mashina saniki. Men hayotimda qimor o'ynamaganman. Bundan keyin ham o'ynamayman. Mashinangiz o'zingizga buyursin. Qo'lingizdan keladigan narsaga karillang. Qo'lingizdan kelmasa, jim o'tiring aka.